Kecha tunda ushbu xonadonda mudhish jinoyat sodir etilgan. Bu yerda 27 yoshli yigit, 25 yoshli turmush o'rtog'i va 5 yashar qizchasi bilan yashagan. Kecha ularning hammasi vahshiylarcha o'ldirib ketilgan. Yosh oilani, hali tili ham chiqishga ulgurmagan 5 yashar qizchani qaysi vahshiy va nima uchun o'ldirgan ekan? Thank you.
Eng dahshatlisi, shifokorlarning ko'rsatmasiga ko'ra 25 yoshli Feruzani avval o'ldirishgan, keyin esa zo'rlashgan. Ekspertiza xulosalari chiqdi. Qotillar uchalasining ham uxlab yotganda qulog'iga o'tkir tig'li jism tiqib o'ldirishgan. Nima maqsadda bu ishni qilganliklari to'g'risida gumonlar bormi? Uydan nima bilib qolgandirlar? Ha, uydan bitta tilla zanjir, bilaguzuk, ayollar taqinchog'i, shuningdek 200 ming so'm pul ham yo'qoldi. Bor yo'q shumi? Yazandi. Shu narsalar uchun uch kishini o'ldirishdi. Qotillar qurboniga aylangan Akbar qaynotasi, ya'ni Sodiq ota tomonidan berilgan uyda xotini va 5 yashar qizchasi bilan yashagan. Qo'shnilarning aytishicha, oilaviy nizolar bo'lmagan bu xonadonda tinch va baxtli yashashgan. Bunday oila edi. Nima ishlar bo'ldi-kina? Qaysa yil o'tkunlar qildi-kina bu ishda? Uyalingiz bu gaplarni gapirgani, katta kuyovni o'zi mol bilan uyda yetarli. Bu ishda o'qimagan bo'lsa kerak. Savollarimga javob bera olasizmi? Harakat qilaman. Kuyovingiz, qizingizni atrofdagilar bilan munosabati yaxshimidi? Hamma bilan yaqin munosabatda bo'lmiz. Bunga yomonlik ishlari yo'q ekan. Kecha kelib ketgan. Noyidek o'tirishgan edi. Katta kuyovingiz bilanchi? Mening o'g'illarim yo'q. Xudoga shukr, uchta kuyovim bor. Ular o'g'illarimdek. Hammasini uy-joy qilishga yordamlashdi. Ular ham bir-birlari bilan inoq yashaydi. Akbar, nima ishi bilan shug'ullangan? Ertacha burun namoz olib bergan edim. Shu bilan tashvishchilik qilib yurardi. 4 kun avval shu namozni sotgan edi. Boshqa ish boshlayman deb turgan edi. Sotgan deding? Qanchaga? 6000 ga. Pul qayerda edi? O'zidan? Yo'q. Kuni kecha kelganimda sizda tursin deb menga berib yuborgan edi. Tushunardim. Damas sotilganini kimlar bilishi mumkin? Qishloqda gap turarmidi? Hamma bilgandir. Yana gaplashamiz.
Birinchidan, Akbar mashina sotgan odam bilan gaplashib ko'ring. Keyin Akbarning uyida pul borligini kimlar bilgan bo'lsa, ularni barchasiga gumondor sifatida qarang. Hamma tarafga xabar bering. Zargarlik do'konlariga, qora bozoriga, bariga. Kim tilla zanjir bilan bilak uzuk sotsa yoki sotmoqchi bo'lsa, darhol xabar berilsin. Boshqa jarayonlar qanday ketyapti? Voqea joyidan qotillik quroli topilgan. Xo'sh, velosiped g'ildiragi simi bilan o'ldirishgan. Asosiy e'tiborni shu ishga qaratilgan. Tez topish kerak yazandalarni. Tushunarli. Alko Saksov, markazga. Qalqon 43, qalqon 54, qalqon. Piyoda patrulga nazorat qilsin, chorrahani ko'rib turamiz. Nazoratga o'tiramiz, to'g'ri. Soat oldin sizga tilla bilmoq olib kelishgan. 2 soat avval yosh 25 lar atrofidagi yigit shuni olib keldi. Tushdan keyin bilak uzugi ham olib kelaman deb ketgandi. Yaxshi, siz bu sizda tursin. Biz tashqarida bo'lamiz. Kelsam xabar beraman. Xo'p. Bildingizmi? Gumon ostidagi shaxs o'g'irlangan ashyolarni sotayotgan vaqtda qo'lga olindi. Voqealar rivoji esa bizga hozircha noma'lum. Hammasini bir boshdan gapirchi. Agar bilasan, yolg'on gapirsang nima bo'lsa. Topib bor. Nega men topolmayman shunaqa narsalarni yoki boshqa topolmaydi. Aynan sen topolasan. Balki menga ham aytarsan qayerdan topolganingni. Birga bor, izlarmidik. Biz ham narsa toparmiz balki. Voqejonim, sani barmoq izlaring oldi. Bundan tashqari jinoyat qurol sifatida o'tkir tig'li sim ham topildi.
Belki Yusuf'un yer kimdir tuhaf alıp taşabilirkendir. Vicdanı finalme yaptın. Gumon ostidagi shaxs Javlon ismli yigit jinoyatga aloqadorligini tan oldi. Galdagi vazifa esa jinoyat tafsilotlarini va unga aloqador insonlarni izlab topish. Yoshim 22da. Yarım yılca avval armiyadan qaytdim. Shundan beri kulli ishlarni qilib yuribman. 10 kun oldin Sodobotda kuyovnikida 3-4 kunlik ish borligini aytdi. Narxini kelishib ishni boshladim. Oldu yiğitler. Hemen önce nümege kub içersiz dedi. Bir içmeyi kim içsin? Etinler. Her günü üretken adamlarının çınkırıkları. Afgan'da ölgen adamlar uruş kişilerimle kırıp çıkardı. Uklayalım ben ham. Şularını unut edip içemem de. Zor bulgendir ha o şevah. Mana biz armiyada hech narsa qilmadik. Birovni o'ldirmadik ham. Ha, ahmoq, ahmoq. Men nima dedim hozir? Odam o'ldirib nima qilasan? Afg'onda narigi taraf askarlarini uxlab yotgan joylarida quloqlariga sim tiqib o'ldirar edi. Bechoralar nima bo'lganini ham bilmasdan ularda qolardi. Hozir esa o'shalar tushimga kirib mendan tovon so'raydi. Tegirmonda qorovul bo'lib ishlardi. Umarni ham chaqirib, rejamni aytdi.
6000 ya? Ko'chada yotmaydi bu pul. 600 emas, 6000. O'zi qanday olmoqchimiz u pul? Uyimizda bor-ku. 6 yilda ham topolmaymiz buncha pulni biz. Kechasi uyga boramiz. Uyda Akbar, xotin va 5 oqcha qizdan boshqa hech kim bo'lmaydi. Sezib qolsa-chi? O'ldiramiz. Karimaga aytgandi-ku, Afg'on odamlari qanday qilib o'ldirgan. Quloqlariga sim tiqib o'ldiramiz. Bo'lganlarni o'zlari ham sezmay qolishadi. Hech kim bilmaydi. Hey. Sekin. Devorni ham quloqi bor. 6000 AQSh dollarini qo'lga kiritish uchun 3ta insonning hayoti ham ko'zga ko'rinmayotgan, ularni o'ldirishga shay bu vahshiylar keyingi rejalarini shu yerda, shu tariqa tuzishgan. Kechasi yo'lga chiqdik. Akbarning uyiga qabriston orqali bordik. Sim kerak edi. Hammamiz birdaniga tiqamiz deb kelishib olgandik. Endi shaylangan vaqtim qitig'i keldimi? Qischa kulganga o'xshab tuyuldi. Qolmay qoldim.
Keyin nima bo'ldi? Keyin Javlon qo'limdan simni olib, o'zi tiqdi. O'zi tiqdi. Ular urgach pulni qidirishga tushdik. Javlon mehmonxonaga kirib ketdi. Davron boshxonani titkilay boshladi. Men yotoqxonani hamma tarafini titkilab, pulni qidirdim. Bir-birinda pul topdim. Boshqa hech narsa chiqmadi. Ular o'lib yotardi. Bir-bir qarab chiqdim. Qizcha o'lganga o'xshamas. Kulib uxlab yotgan yo'qdi. O'lganiga ishonmay, yana bir-ikki marta qulog'iga sindi. Feruza esa tungi ko'ylakda ekan. Shayton yo'lda. Yo'q, Xudoga shukr. Yetarli edi hammasi. Umar, to'ng'ichimiz. Umidimiz ko'p edi. Bu joylarda bosh ko'tarib yura olmaymiz. O'g'lingiz endigina 17 ga kirgan ekan. Bilmadim. Tarbiyani qayerda xato qildim ekan. Otasiz o'sdi. O'rnini bildirmay qancha harakat qildim. Mening o'g'lim emas. Bergan sutimga rozi emasman. Sutim harom bo'lsin unga. Mashina pulini topolmadim. Bor yo'g'i 200 ming so'm pul, ikkita tilla taqinchoq topdik. Tillalarni shaharga olib borib sotib, pullarni bo'lishib olmoqchi edim. Ammo sotishga ulgurmay qoldim. Indamaslar olamun sayr aylandi. Sayr etib men beriyo xayr aylandi. Eng ajib olam ekan bu olami. Sayr etsin bo'lsa har kimning g'ami. Unda beravzan ekan har bir bino. Ul binolarning ichida yo'q havo. So'risi yo'q, sahni yo'q, ayvoni yo'q. Aqrabolar yo'q. Aziz mehmoni yo'q. Be o'chog'u, be palosu, be tanur, be taomu, be libosu, qayda nur? Aksarin tomun bosib dur, xoru xas. Sohibi bor-ku va lekin be nafas.